Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Ishlaring yaxshi ketyaptimi? Yuribmiz, soyalikda. Pulga sotib yurib. Mani soyamda. Shayton yo'li Hadi. o'zingga. Sizni akam deganmi? Sururlanib boyman dema. Andreyni-chi? Mansab uchun egib boshlarini. U tog'aymi yo ammangni erimi? Vijdondoshlarni. Menga vinzavod kerak. Yosh bilan to'ldirib tunlarni. Agar Xongireyga bachchalik qilmaganingda, vinzavodni senga sovg'a qilmoqchi edim. Bizdayam izzat nafs bor. Sanda izzat nafs bor ekanmi? Ha? Kelib, o'sha haromiga orqa qilyapsanmi?